biznes egasini operatsiyonkadan chiqishi. Biznesda operatsiyonkadan chiqish jarayonlar. Men ko'p aytaman, ya'ni aytamanki, ko'p tadbirkorlar deyman, biznes bilan shug'ullanish ko'p hollarda biznesga egalik qilish emas, balki yaxshi oylik beradigan ishga aylanib qolgan. Ko'p biznes egalari uchun. Nimaga desangiz, u biznesdan hali chiqib keta olmaydi. Biror bir joyga borib, o'zini ishi bilan shug'ullana olmaydi. Albatta o'sha biznes ichida bo'lish kerak. Bo'lmasa nima bo'ladi? Biznes to'xtaydi yoki sifat tushib ketadi yoki nimadir muammo chiqadi. Shuning uchun biznes egasi bog'langan. Hali bir xodim bitta kompaniyada ishlaganda ichki qonun qoidasi bor, to'g'rimi? Ertalab soat 9 da kelish kerak, 6 gacha ishlash kerak. Obedga faqatgina 1 soat ruxsat beriladi va hokazo. Biznes egasi ham xuddi shu narsaga tushib qolgan. Vaholanki u biznes egasi. U vaqtini o'zi qo'lida u. Xohlagan joyga borish kerak, xohlagan ishini qilish kerak, lekin qila olmaydi. Nimaga desa, ya'ni aytganimizdek, u ham o'sha oylik beradigan ishga aylanib qolgan, uni biznesi. Endi nima qilish kerak? Operatsiyonkadan chiqishi 10 ta qadami bor. Ko'pincha endi hozir vaqtimiz chegaralanganligi uchun men har bitta qadam ichiga kirib, men sizga bu qanaqa ko'rinishi, shablonni bera olmayman, lekin bu o'sha darslarimiz ichida, haligi onlayn darsimiz ichida ham bu narsa bor. Operatsiyonkadan chiqishi 10 ta qadami va u qanaqa shablonlarga, instrumentlarga asoslangan. Men sizga lekin buni asosini bugun tushuntirib o'taman. Demak, birinchisi fikrlashni o'zgartirish. Hali boshida aytganimizdek, fikrni o'zgartirish deganda biznes egasi men tizimlashtirishim kerak deydi kompaniyani. Birinchidan tizimlashtirish nimaligini bilmaydi. Ikkinchidan u unga nima berishini ham bilmaydi. Nima uchun tizimlashtirishing kerak kompaniyani? Aytadi, misol uchun ko'p vaqtim o'zimda bo'lsin deydi. Xo'p, ko'p vaqt senda bo'lsa, nima ish bilan shug'ullangan bo'larding? Nima qilgan bo'larding? Aniq javob yo'q. Nima uchun kerak degan narsani birinchi tushunib yetish. Hali aytganimizdek, 80% muvaffaqiyat nimadan keladi? Psixologiyadan, ya'ni fikrlashni to'g'rilashdan. Haqiqiy erkinlik deydi, biznesingizni sizni doimiy nazoratsizsiz ham, nazorat qilmasangiz ham ishlashi, rivojlanishi va o'sishi mumkin bo'lganda keladi deydi. Nima? Ya'ni bu mana shu haqiqiy erkinlik deydi. Ya'ni siz rahbar bo'lib turib, biznesingizda bo'lmasangiz, bir oyga ketsangiz, bir oydan keyin kelsangiz nima bo'lgan? Hatto minimum o'sha oldingi ketayotganingizda qanaqa darajada ishlayotgan bo'lsa, o'sha darajada davom etgan. Ya'ni nima bo'lmagan, nimangiz, biznes tushib ketmagan. Ikkinchi qadam, demak, birinchisi biz tushunib yetdik, biznesni tizimlashtirishimiz kerak. Biznes mansiz ham ishlash kerak degan narsani tushunib yetish. Hali boshida aytdim, bitta кейsi o'zbek tadbirkorda bo'lgan. Vafot etgandan keyin u nima bo'lgan? Biznesi to'xtagan. Ya'ni oilasi u narsani boshqara olmagan. Ya'ni siz o'ylab ko'ring, ertaga siz biznesdan chiqqaningizdan keyin nima bo'ladi? Siz o'rningizga o'zingizni, misol uchun, qarindoshingizni qo'yasizmi, farzandingizni qo'yasizmi yoki begona odamni qo'yasizmi? Nima bo'lish kerak? Biznes davom eta olish kerak. Endi o'zingizni o'g'lingiz bo'lish kerakmi, begona bo'lish kerakmi degan narsa bu sporniy вопрос. Bu narsani juda ham ko'p gaplashish mumkin, lekin maqsadimiz bu yerda bugun bu masalani ko'tarish emas. Maqsadimiz sizdan keyin ham biznesingizni ishlashini ta'minlash. Ikkinchi qadam. Birinchisi, demak, fikrni o'zgartirdingiz, biznesni tizimga solishim kerak ekan degan narsaga aniq tushunib yetdingiz. Sabablarini o'rgandingiz, foydasi nimaligini bildingiz. Endi ikkinchisi, biznes jarayonlarini tahlil qilib chiqasiz. Hamma biznes jarayonlaringizni yozasiz. Menda qanaqa biznes jarayonlar bor? Misol uchun, ta'minotimiz bor. Ta'minotdan omborga kelib tushadi. Ombordan ishlab chiqarishga chiqadi. Ishlab chiqarishdan yana omborga tushadi. Ombordan sotuvga chiqadi va hokazo. Ya'ni nima qildingiz? Hamma jarayonlarni yozib chiqdingiz. Keyin bizani, ya'ni support functions deydi, yordam beruvchi funksiyalarimiz bor. HR'imiz bor, xodimlarni ishga oladi. Bu HR o'zini ham nimasini ishlab chiqishingiz mumkin. O'sha jarayonlar xaritasini e'lon beradi, ishga oladi, adaptatsiyadan o'tkazadi, test qiladi, keyin vazifa beradi, xodimni misol uchun o'qitadi, rag'batlantiradi va hokazo. Xodimni ishdan ketguncha nima qiladi? Nazoratiga oladi. Marketing bo'limi nima ish qiladi? Qanaqa qilib reklama yoqadi, qanaqa qilib misol uchun bozorni o'rganadi, qanaqa qilib segmentni tahlil qiladi va hokazo. Buni ham o'zini jarayoni. Har bitta o'sha bo'limni, funksiyani o'zini jarayonlari bor. Siz nima qilasiz? O'sha jarayonlarda bularni ta'minotda olasiz. Ta'minotda qanaqa jarayonlarimiz bor? Qanaqa muammolarimiz bor? Ko'pincha mendan so'rashadi. Tizimlashtirishni nimadan boshlaydi deydi. Qisqa qilib aytganda, mana shu jarayondan boshlashingiz kerak. Qanaqa jarayonlar bor va o'sha jarayonlardagi muammolarni yozib chiqasiz. Ta'minotda qanaqa muammolar bor? Misol, aytasiz, ko'pincha ta'minot bizga kerak bo'lgan mahsulotni yetkazib bera olmaydi vaqtida. Tovarlarimiz qolmay qoladi. Sifatda sotuvdan yutqazamiz. Ikkinchisi, ba'zida ko'p olib kelib qo'yadi. Kerak emas narsani olib kelib qo'yadi. Keyin u muzlab yotadi, bizning pulimizni yo'qotib, ya'ni pulimizni muzlatib yotadi. Uchinchisi, ba'zida qimmat olib kelib qo'yadi. Bozorda misol uchun 10 so'm bo'lsa, u 15 so'mdan olib keladi.
balki yerda qanaqadir holatlar bo'layotgandir. Siz u muammosi bor. Ya'ni nima qilasiz? O'shani doim muammolarga uchrab turasiz. O'sha muammolar uchramasligi uchun birinchi muammolarni yozdingiz, keyin nima qilasiz? Har bittasiga standart ishlab chiqasiz. Aytaylik, tovar qolmasligi muammosini oldini olish uchun nima qilamiz? Bizada doim aytaylik, qanaqadir stok tursin. Bizani skladimizda doim, ya'ni sotuv hajmiga qarab turib, sotuv tezligiga qarab turib, bir haftalik mahsulotimiz bo'lsin. Ikkinchisi, aytaylik, muammo bor, ko'proq zakaz qilib qo'yadi. Xuddi o'sha narsani biz standartlarni ishlab chiqdik. Qancha bo'lishi, ya'ni undan oshib ketib qolsa, ta'minotchiga biz nima qildik? KPI qo'ydik, misol uchun bonus tizimiga bog'lab qo'ydik. Ko'payib ketsa, kamayib ketsa, unga ta'sir qiladi. Omborda qanaqa muammolarimiz bor? Omborda ko'pincha nedostatka bo'ladi. Kamomad bo'ladi. Tizimimiz ko'rsatyapti, misol uchun 100 ta, omborga chiqib sanasak 80 ta chiqyapti. 20 ta yetmayapti, misol. U muammoyimiz bor. Ba'zida muammo bor, skladda taxlangan mahsulotlar noto'g'ri taxlanadi, buziladi, korobkasi eziladi va hokazo. Yana muammoyimiz bor, oziq-ovqat ayniqsa sohasi bo'lsa, olib kelingan tovarlarni suruvga o'tib qoladi. Orqaga taxlab yuboradi, ko'rmay qoladi, suruvga o'tib qoladi va hokazo. Ya'ni nima qildik? O'sha muammolarni yozdik, endi unga nima qilamiz? Standartli ishlab chiqamiz. Biznes jarayonlarida standartli bo'ladi. O'sha muammoni oldini olishni qanaqa qilib oldini olamiz? Albattaki, bu yerda men hozir sizga hamma standartlarni bera olmayman, lekin aytganimdek, o'sha kursimizning ichida bu narsani qanday qilib yozish, standartlar qanaqa yoziladi va bu xodimlarga qanaqa KPI qo'yiladi, shu narsani qilmasligi uchun, o'sha muammolarga kirmasligi uchun qanaqa KPIlar qo'yiladi, bu narsani ham tayyor shablonlari bor, olib ishlatishingiz mumkin. 3-qadam, haligi muammolarni endi nima qildik? Standartlashtirib chiqdik. Aytganimdek, muammolarni oldini olish uchun standartlarni ishlab chiqdik. Bu yerda har xil muammolar bo'lishi mumkin. O'sha omborda yetishmaslik, nima qilamiz? Omborda noto'g'ri taxlash standartlarini ishlab chiqamiz. Suruvga o'tib qolyapti, suruvga o'tmasligi uchun suruvga yaqinlashgan tovarlarni polkani oldiga qarab taxlashni standartlarini ishlab chiqdik va ombor mudirini o'rgatdik va uni keyin nima qildik? Hozir keyingi qadamlarda bor, rag'batlantirish tizimiga bog'lab qo'ydik. Keyingisi rahbarlar jamoasini shakllantirish. Siz misol uchun kimgadir topshirmoqchi bo'lsangiz, biznesdan chiqmoqchisiz, operatsiyonkadan, kimgadir topshirmoqchi bo'lsangiz, qilishingiz kerak bo'lgan narsa to'g'ri odamni tarbiyalashingiz. Bir odam, mana ko'p tadbirkorlardan eshitamiz, yaxshi odam yo'q deydi. Mendagi qila olmaydi deydi. Mendagi jon kuydirmaydi deydi. O'shaning uchun siz nima qilishingiz kerak? Birinchi bo'lib, o'sha sizdagi ishla oladigan, kerak bo'lsa sizdan ham yaxshiroq ishla oladigan rahbarlar jamoasini tayyorlashingiz kerak bo'ladi. Qanaqa tayyorlanadi bu desangiz, o'zini buni ham qoidasi bor, yondashuvi bor. Birinchisi, sizni o'rningizda bo'ladigan odam qanaqa qobiliyatlarga ega bo'lishi kerak? Misol uchun, rahbarlik, liderlik qobiliyati bo'lishi kerak. U odamni misol uchun muomala qilish qobiliyati yaxshi bo'lishi kerak. Odamlar bilan chiqishadigan bo'lishi kerak. Jamoani boshqara oladigan bo'lishi kerak. Misol so'zini o'tkaza oladigan bo'lishi kerak. Muzokara olib bora oladigan bo'lishi kerak va hokazo. Hamma kompetensiyalarni yozasiz. Va siz misol uchun o'rningizga qo'ymoqchi bo'lgan shogirdlaringiz bor. Ancha yillar ishlaydigan xodimlaringiz bor. O'shalarni aytaylik 3 tasini tanladingiz. Ya'ni ABC qilib, ya'ni muhimligiga qarab turib, keyin ularni o'sha kompetensiyalarni baholab chiqasiz. Falonchi misol uchun xodimimiz bor, meni o'rnimga o'tiradigan bo'lsa, mana bu qobiliyatlar kerak, lekin bu odamda o'sha qobiliyatlar 5 bahogacha, 1 dan 5 gacha necha baho bergan bo'lardim. Liderlik qobiliyati bu odamda yetishmaydi. Misol uchun 3 baho. Bu odamni moliyaviy tahlillarni zo'r qiladi 5 baho. Odamlar bilan chiqishib ketadi, yaxshi til topishadi 5 baho. Misol, hammasini baholab chiqdingiz va qaysi bahosi kam bo'lsa, o'shatiga nima qilasiz? Siz uni endi yetishtirasiz. Kerak bo'lsa treninglarga yuborasiz, kerak bo'lsa siz oldingizga olib yurib uni mentorlik qilib, siz unga ishni o'rgatasiz, qanaqa qilib muomala qilishni o'rgatasiz, qanaqa qilib muzokara olib borishni o'rgatasiz. Siz u odamlarni nima qilasiz? Yetishtirasiz, shakllantirasiz. O'zidan o'zi olib, mana shu odam menimcha yaxshi tortib ketsa kerak deb berib yuborsangiz, bu 50 ga 50 bo'ladi. Tortib ketishi ham mumkin, tortib keta olmasligi ham mumkin. Lekin uni ilmiy to'g'ri yondashuvi nima? Birinchi shakllantirib, keyin topshirishingiz kerak bo'ladi. Endi kompaniyada madaniyatni mustahkamlashingiz kerak. Kimgadir topshirishdan oldin madaniyatni mustahkamlash. Nima degani madaniyat? Kompaniyaning madaniyati nimaga ko'ra shakllanadi? O'sha qadriyatlar, boshida aytib o'tdik, kompaniyaning qadriyatlari bo'lishi kerak. Kompaniya ichki nizom qoidalari bo'lishi kerak va kompaniyaning reglamentlari, standartlari bo'lishi kerak. Bir odam kelib, agar standartlar bo'lmasa, xohlagancha nima qiladi? Hamma yo'ni o'zgartirib tashlaydi. Lekin o'zgartirish sizni kompaniyangizga u qimmatga tushishi mumkin, zarar olib kelishi mumkin. Shuning uchun nima qilasiz? Birinchi madaniyatni shakllantirasiz. Standartlar orqali, ichki nizomlar orqali endi kelgan odam o'zidan o'zi
nima qilmaydi, hamma yoqni o'zgartirib tasholmaydi. O'zini standartlari bor, reglamentlar bor. Keyingi qadam rag'batlantirish tizimini to'g'ri qo'yish. Rag'batlantirish deganda o'sha standartlarni ishlab chiqdingiz, reglamentlar bor. Endi ularni siz nima qilasiz? KPIga, xodimlarni bonusiga, rag'batlantirish tizimiga bog'laysiz. Ko'p savol so'raladi. Qachon bizani xodimlarimiz rahbardagi jon kuydirib ishlashi mumkin? Shunaqa holatga olib kelsa bo'ladimi desa, bo'ladi qachon? Qachonki xodimlarning interesi kompaniyani va rahbari interesi bilan uyg'unlashsa. Qachon uyg'unlashmaydi? Bu meni o'zimning fikrim. Qachonki siz xodimlarga fiksirованный oylik to'lasangiz. Xodimlarga fiksirованный oylik to'laysiz. Siz aytasiz, insof bersin o'ziga deysiz. Shuncha oylik beryapman, shuncha harakat qilyapman, shuncha imtiyoz beryapman, obed qilib beryapman, va hokazo qilib beryapman, mashina olib berdim. Lekin nima qilmayapti? Xohlaganimdek ishlamayapti. Nimaga ishlamaydi? Chunki uni interesi kompaniyaning interesi bilan bog'lanmagan. To'g'ri, endi kimlardir istisno tariqasida insofi bo'lsa, siz aytganingizdek, yaxshi ishlab ketishi mumkin. Rahbar menga shuncha harakat qilyapti, shuncha oylik beryapti, men endi oqlashim kerak deb ishlashi mumkin. Lekin har doim ham unaqa bo'lmaydi. Men kecha bitta tadbirkor bilan gaplashdik. Men deydi, yilni boshida o'tirib xodimlarimdan so'rardim deydi. Lekin bu noto'g'riligini tushunib yetdim deydi. So'rardim. Nimani so'rardingiz? Nima qilmoqchisan bu yil? Nima xarajatlaring bor? Oyligi hammasidan tashqari aytadi, mashina olmoqchiman. Mana senga 20 million so'm. Sanchi? Men uyimni remont qilmoqchiman. Mana 30 million. Sanchi? O'ylanmoqchiman. Mana menimcha pul. Shunaqa berardim, ulardan kutardim deydi. Endi men o'ylardim, bular endi sadoqat bilan ishlaydi. Kompaniyaga uchun jonini berib yuboradi. Chunki o'zidan o'zi beryapman, shunchaki beryapman, shuncha pulni yordam sifatida oyligidan tashqari desam deydi, lekin kutgan natijani ololmadim deydi. Keyin men qilayotgan ishim noto'g'riligini bildim deydi. Men uni aytdim, ularni aytishlaridan oldin aytdim, bu noto'g'ri tizim dedim. Sizni qilayotganingiz noto'g'ri. Nimaga? Xodimlarni rag'batlantirish tizimi nimagadir shartli bo'lishi kerak. Xodimga o'zidan o'zi sen yaxshi insonsan, mana senga pul. Endi siz ichingizda o'ylayapsiz, bu yaxshi ishlab ketadi deyapsiz, ko'pincha ishlamaydi. Nimaga? Chunki odamlar komfort zonaga kiradi. 2-3 marta pul berganingizdan keyin 4-marta qani pul deydi. Nega bermayapsiz deydi. Oldingi safar beruvdingiz deydi. Oldingi safar yilni boshida mana buncha pul beruvdingiz. Premiya qani deydi, bonuslar qani deydi. Yil oxirida savdo bo'lsa berardingiz, bering deydi. Nimaga? Chunki odam o'rganadi u narsaga. Shuning uchun rag'batlantirish tizimi doim shartli bo'lishi kerak. Shartli deganda biz bu yerda ko'pincha KPI tizimini ham inobatga olamiz. O'sha xodimning interesi, kompaniyaning interesi va rahbar interesi bilan bog'lanadi. Savdoni oshishi, misol uchun assortimentni sotilishi, ostatkani qolib ketmasligi, yangi filial ochilishi, defektlarni kam bo'lishi va hokazo nima qilasiz? Nima siz xohlayotgan bo'lsangiz, o'sha narsani xodimning nimasi bilan, ya'ni sizning interesingizni xodim interesiga bog'lab qo'yasiz, rag'batlantirish tizimi orqali. Keyingi qilishingiz kerak bo'lgan narsa 7-qadam, o'zi 10 ta qadamdan iborat, direktorlik kengashini tashkil qilishingiz. Kompaniyani operatsiyonkasidan chiqdim degani, kompaniyani tashab bo'ldi, umuman esimdan chiqarib yubordim, endi faqatgina men chet elda dam olib yuraman, kompaniya o'zi ishlaydi degani emas. To'g'ri, siz operatsiyonkadan chiqasiz. Kunlik operatsiyonkada kimni ishga olish, qaysi mijozga qancha chegirma berish, qayerdan misol uchun aytaylik, mahsulotni olib kelish, qancha chegirma olib olish, qarzdorlikni vaqtida yig'ib kelish degan narsalarni o'ylamaysiz. Operatsiyonkadan chiqqansiz. Lekin u degani operatsiyonkadan ko'pincha chiqish degani siz direktorlik kengashiga o'tirasiz degani. Direktorlik kengashi bu korporativ boshqaruvga o'tganligini bir alomat. Siz endi operatsiyonkada bo'lmasangiz ham o'rningizga qo'ygan CEO ni tepadan boshqarib turasiz. Ko'pincha tepadan degani direktorlik kengashi bo'ladi. Ya'ni sizni o'zingizga o'xshagan har xil soha mutaxassislarini yig'asiz va kompaniyani to'g'ri boshqarishda ular sizga maslahat berib turishadi. Birgalikda nima qilasiz? O'sha kompaniyani to'g'ri boshqarishda ular bilan maslahatlashib, olingan maslahatni direktorlar kengashi kimga beradi? CEO ga beradi. CEO degani sizning ijrochi direktoringiz. Bunga yaqqol misol mana hozir O'zbekistonda korporativ boshqaruvga o'tgan kompaniyalardan biri bu Korzinka kompaniyasi. Erta misol uchun direktorlar kengashi CEO ga misol uchun beriladi nimalar? Tavsiyalar, ko'rsatmalar, ya'ni nima ish qilish kerakligi ko'rsatib beriladi va CEO o'sha narsani ijrosi bilan shug'ullanadi. Shuning uchun ham uni ismi ijrochi direktor. Ijro bilan shug'ullanadi. Siz ham xuddi shunaqa qilib direktorlik kengashini tuzishingiz mumkin. Ko'pincha direktorlik kengashi qayerdan keladi desangiz, endi katta kompaniyalarda investorlar kelib pul tiksa, o'zini odamini qo'yadi. Direktorlik kengashining bitta a'zosi o'sha investorlarning bir vakili hisoblanadi. Lekin siz agar yo'q, meni kompaniya unaqa katta emas, lekin baribir menga tepadan turib kimdir menga maslahat berib turgani yaxshi edi, birgalikda maslahatlashib qilganimiz desangiz, har xil soha mutaxassislarini misol uchun yig'ib 4 ta, 5 ta bo'lar, 6 ta bo'lar, 3 ta bo'lar, siz nima qilasiz? Birgalikda
ular bilan maslahatlashib, kompaniyani qanaqa qilib kengaytirish, kompaniyani qanaqa qilib strategiyasini misol uchun muhokama qilish, masshtablashtirish, yangi bozorlarga chiqish va hokazo. Birgalikda maslahatlashib, uni keyin ijrochi direktorga siz nima qilasiz, tushirasiz. Tizimlashgan katta korporativ boshqaruvda bo'lgan kompaniyalar kengashi 3 oyda bir marta ko'rishadi. Endi siz uni har oyda ko'rishadigan qilib qo'yishingiz mumkin. Misol uchun har oyda bir marta ko'rsangiz ham 3-4 soat vaqtingizni ketkazasiz, maslahatlashasiz, keyin uni ijrochi direktor davom ettiradi. Lekin aytmoqchi bo'lgan narsam, operatsiyonkadan chiqish degani biznesni shunda tashlab ketib yuborish degani emas. Baribir tepadan siz uni nazorat qilib turasiz. Ko'pincha o'sha bir oyda bir marta ko'rsangiz ham siz nima qilasiz? O'sha nimalarni olasiz, hisobotlarni va ko'rib turasiz. Qancha savdo bo'ldi, qancha xarajat bo'ldi, balansimiz qancha pulimiz tashqarida yotibdi va hokazo. Qarzdorligimiz qancha, biz o'zimiz kimdan qancha qarzmiz, o'shalarni ko'rib, direktorlar demak CEO ga to'g'ri topshiriqlar berib turishligi mumkin. Keyingisi chiqish jarayonini sinovdan o'tkazasiz. Sinovdan o'tkazish degani siz misol uchun chiqayotganingizda bir odamni qo'ymoqchisiz. Siz uni sekin-sekin sinovdan o'tkazishingiz kerak. Bitta odam olib kelib bo'ldi, sen misol uchun evlisan, senga topshirdim, xayr deb chiqib ketmaysiz. Uni sinovdan o'tkazasiz. Siz o'zingiz CEO siz, ijrochi direktorsiz, biznes egasisiz. Oldingizga olib kelgan odamni kichkina vazifalardan yuklab borasiz. Misol uchun aytasiz, xodimlarni boshqaruvni HR senga topshirdim, ko'r. Misol, xodimlar ishga qanaqa olinadi? U o'zi qilmasa ham nima qiladi? O'sha HR bilan birga ishlaydi va uni kuzatib, unga to'g'ri tavsiya berib, uni boshqarib boradi. Moliyani topshirdim deysiz, ta'minotni topshirdim deysiz. Aytaylik, xo'jalikni topshirdim va hokazo, ya'ni qaysidir ham vazifalarni sekin-sekin yuklab ko'rib borasiz. Qanchalik u yaxshi qilyapti, qilolmayapti. Ba'zi joyda qilolmayotgan holatlarda siz unga yordam berib turasiz. Lekin kuzatasiz, qanchalik u qadriyat nuqtai nazaridan, ishbilarmonligi nuqtai nazaridan, ishni evlash nuqtai nazaridan qanchalik to'g'ri, noto'g'ri qilayotgani va uni sinovdan o'tkazganingizdan keyin endi 9-qadam mas'uliyatni rasmiy topshirasiz. Rasmiy degani hammaga e'lon qilasiz. Partnyorlaringizga, klientlarga, xodimlarga e'lon qilasiz. Mana shu kundan boshlab, mana bu oydan, mana shu kundan bu odam rasmiy endi ijrochi direktor. Nima masala bo'lsa, bu odamga murojaat qilasizlar. Men endi rasmiy direktor emasman. Uni topshirmasangiz, xodimlar baribir sizga keladi, partnyorlaringiz sizga keladi. U misol uchun siz unga topshirgansiz, og'zaki, lekin norasmiy bo'ladi va ish chigallashish boshlaydi. Shuning uchun mas'uliyatni rasmiy qaysidir ham kundan alohida topshirishingiz kerak bo'ladi. Va 10-si strategik va uzoq muddatli maqsadlarga e'tibor qarashingiz. Endi siz nima qildingiz? Tepaga chiqdingiz, direktorlar kengashiga. Endi direktorlar kengashida siz uni uzoq muddatda kompaniyani qanaqa qilib boshqarish, qanaqa to'g'ri strategiya qilish, qanaqa qilib kengayish haqida siz o'ylab borasiz va qolgan vaqtingizni hali aytganimizdek siz yangi bizneslar ochishga, o'zingizni shaxriy rivojlantirishingizga, dunyoni kezishga, farzandlaringiz bilan vaqt o'tkazishga va hokazo sportlaringizga endi ko'proq vaqt ajratishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu haqiqiy erkinlik hisoblanadi. Albattaki biznesdan polni chiqib ketmadingiz, lekin jarayonlarning ichida ham yursiz. Bir oyda bir marta, bir oyda 2 marta va hokazo ko'rishib, direktorlar kengashi bilan birgalikda hal qilib, to'g'ri vazifalarni berasiz. Dalshi biznesni tepasidan turib, ko'rib, tepasidan strategik boshqaruvga o'zingiz mas'ul bo'lasiz.